Assalomu alaykum akalar, opalar, uzoq yaqinda bizni ko'rib turganlar. Mashinalarimizni olib kelib qo'ydik. Manzillarimizga keladigan bo'lsak, Qilichvoziyda to'g'risida 394 yo'lida. Bo'lmasam boshladik. 2022-yilda ishlab chiqarilgan avtomat korobka Cobalt'imiz, kraskasi ikkita joyda, petnosi bor. Narxi 10,5 ming bo'lsa beraveramiz. Ozmoz o'tib ham beraveramiz. Xohlasin bank qilib olsin, 1,5 ming dollar bilan bankdan ham chiqib kelaveradi. 2022-yilda ishlab chiqarilgan Damazimiz 187 ming yurgan, kraskasi 20% bor, ichiga o'tmagan, most korobkasi garantiyasi bilan naqd pulga 6 mingga bo'lsamiz beramiz. Bank qilib olaman deydigan bo'lsa 600 dollar bo'lsa bankdan chiqaveradi. 2,5 million oylik to'lov. 2023-yilda ishlab chiqarilgan Damazimiz, kraskasi toza, 110 ming yurgan. Rasxodlari yo'q, 4 ta baloni zo'r. Buni ham shu 600 dollar bilan chiqarib beraveramiz. Hamma rasxodni ichida. Barter yo'llarimiz ham bor. 2009-yilda ishlab chiqarilgan Captiva birimiz, kraskasi toza, propanlari bor. Rasxodi yo'q, xudo xolasa naqd pulga 6,5 mingga bo'lsa beraveramiz. Barakasi bor. 2020 Cobalt'imiz. Kraskasi 20% bor. Oldi orqalari butun, metan gazi bor. Naqd pulga 7800 dollarga bo'lsa beraveramiz. 2020 bank ham, barter ham yo'llari bor. 2020-yilda ishlab chiqarilgan toza Gentramiz, 3-pozitsiya, gazlari bor, toza, xudo xolasa kraskasi, libo sizga olib borib ko'rsatib olasiz. Naqd pulga 10 mingga bo'lsa beraveramiz. Barakasi bor. 2018-yilda ishlab chiqarilgan mexanika Gentramiz, kraskasi 20% bor. Barter yo'llari ham bor. Xohlasin bank qilib olsin, xohlasin naqd pulga olsin. 7700 dollarga bo'lsa beraveramiz. Bo'ladigan narxi. Sparkimiz 2014-yilda ishlab chiqarilgan, kraskasi mana shu kapotni o'zida bor, qolgan joyi toza. Yurgani 180 ming yurgan, 4900 dollarga bo'lsa barakasi bor. Generalniy bo'ladi. 2019-yilda ishlab chiqarilgan mexanika Nexia 3'imiz, mana shu yerda o'zida petnosi bor, qolgan joyi toza. Naqd pulga ishlariga bo'ladigan bo'lsa 7200 dollarga bo'lsa barakasi bor. 2016-yilda ishlab chiqarilgan mexanika Nexia 3'imiz, kraskasi 30% bor. Xohlagan ustangizga olib borib ko'rsatib olasiz. Naqd pulga 5900 dollarga bo'lsa barakasi bor. Nexia'miz barterga olib qoluvdik, 3000 ga olib qo'yganmiz, 2,5 mingga bo'lsa beraveramiz. 2011 yili. Cobalt'imiz toza, 180 ming yurgan, kraskasi toza, hech yerda ishi yo'q. Naqd pulga 9 mingga bo'lsa beraveramiz. Bank ham qilib olaverasiz. U sotilgan. Manzillarimiz 394 yo'li, Qilichvozli to'g'risida kelaverasizlar.